assalomu alaykum barchaga bugun sizlarga kechirim amaliyotini qanday qilib bajarish keraklligini tushuntirib o'tmoqchiman hozirgi kunda ko'pchilik o'sha kechirim amaliyotini qancha qilishga harakat qilmasin ammo baribir o'sha qalbida o'sha avvalgi xafagarchiliklar o'sha nafrat o'sha g'azab qolib ketmoqda avvalambor bizga kechirim nima uchun kerakligini tushuntirib o'tmoqchiman Juda ham ko'plab kasalliklar deymizmi yo bo'lmasam pulsizlik deymizmi yo bo'lmasam bizga yoqimsiz holatlar aynan mana shularni biz yengib o'tishimiz uchun bizga kechirim amaliyoti kerak bo'ladi biz qay darajada kechirim amaliyotini bajarishni boshlasak va buni e, uddasidan chiqa olsak bizni pul yo'llarimiz ochilishni boshlaydi judayam ko'p kasalliklardan tuzalishni boshlaymiz va bizni hayotimizga omad kirib kelishni boshlaydi shu o'rinda to'xtalib o'tmoqchiman ayniqsa onkologik kasalliklari shu narsani judayam yaxshi ko'pchilik onkologik sog'lomsizlik bilan xastalangan bemorlar shu narsani tushunib qolishganki aynan xafagarchiliklarni yengish orqali ular tuzalish tuzalish natijasiga erishmoqdalar ya'ni onkologiyaning psixosomatik sabablaridan biri bəru bu birovni kechira olmaslik yo bo'lmasam biror insonga nisbatan judayam kuchli nafrat yo bo'lmasam judayam kuchli g'azab hisoblanadi va judayam ko'pchilik mana shu nafratlarini mana shu g'azabini yengani sari ular o'sha kasalliklardantu tuzalishni boshlashmoqda demak shunday ekan avvalambor biz tushunishimiz kerakki alloh taolo judayham adolatli va biz bilan har qanaqa vaziyat sodir bo'layotgan bo'lsa biz tushunishimiz kerakki demak bizni ong ostimizda qanaqadir noto'g'ri tushunchalar mavjud va aynan o'sha noto'g'ri tushunchalarni bizga anglatish uchun va biz to'g'ri xulosa chiqarishimiz uchun alloh taolo ba'zi bir insonlarni sababchi qilib qo'yadi va biz esa natijada aynan o'sha şey insonlardan xafa bo'lamiz nima uchun u menga shunaqa munosabatda bo'ldi nima uchun u menga shunaqa uh, qildi deb biz yillar davomida u insonlardan xafa bo'lib yuramiz shuning uh, uchun biz birinchi navbatda tushunishligimiz kerakki bizni xafa qilayotgan insonni ortida olloh taolo turibdi va albatta bu alloh taoloning xohishi asosida yuz bermoqda bu insonlar shunchaki sababchi xolos ya'ni biz o'sha şey, ong ostimizda kirlangan fikrlarimizni tozalashligimiz uchun u insonlar bizga nisbatan shunaqa munosabatda bo'lib kelmoqda qachonki biz o'sha ong ostimizdagi noto'g'ri fikrlarimizni tozalashni boshlasak mana shunda u insonlar ham o'zgarishni boshlaydi demak o'sha inson bizni bir necha yil oldin bizni xafa qilgan inson a, inson faqatgina bizni nimanidir anglashimiz uchun bir sababchi xolos buning uchun biz u insondan xafa bo'lishimiz kerak emas uning o'rniga biz u insondan minnatdor bo'lishimiz kerak qachonki biz u insondan minnatdor bo'lishni boshlasak ya'ni o'sha insonga e, aynan e, noto'g'ri fikrda ekanligimiz uchun shu narsani anglatgani uchun biz u insondan minnatdor bo'lishni boshlasak mana shunda e, xafagarchilik o'rnida bizda yaxshi pozitiv e, munosabat paydo bo'lishni boshlaydi bizda qachonki atrofga nisbatan hamma insonga nisbatan e, minnatdorchilik qay darajada ko'paysa bizni hayotimiz shu darajada go'zallashishni boshlaydi